Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Dunyoda har yili 10 milliondan ziyod qizlar voyaga yetmay turib turmushga chiqishadi. Ba'zi qizlar bunga xotirjamlik bilan munosabat bildirishsa, ba'zilari haqiqiy qo'zg'alonni yuzaga keltirishadi. Biroq barchasiga ham yakunda ajrashish yoki turmushga chiqishni oldini olish nasib qilavermaydi. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. Mana shunday nikohlarning deyarli 40% Hindiston shimolida joylashgan Rajasthan shtatida qayd etiladi. Biroq, aslida bunday nikohlar bu yerda rasman taqiqlangan bo'lib, ushbu qonunni buzgan shaxs $2000 jarima to'lashi yoki bo'lmasa 2 yil ozodlikdan mahrum etilishi ham mumkin. Ustiga ustak, nafaqat oila qurayotgan 2 yoshlar jazolanishi mumkin, balki o'sha to'y marosimiga tashrif buyurgan mehmonlar ham jazoga tortilishlari hech gap emas. Biroq statistikaga qaraydigan bo'lsak, ushbu amal hozirgacha hech kimni to'xtatib qola olmayapti. Ammo qonun baribir ham an'anaviy marosimga o'zining ba'zi bir o'zgartirishlarini kiritgan va endilikda bunday marosimlar tunda bo'lib o'tishi belgilab qo'yilgan. Hindlarning ta'kidlashlariga ko'ra, ular mazkur taqiqlar uchun hukumatni umuman ko'rgani ko'zlari yo'q. Nisbatan olis qishloqlarda bunday marosimlar mahalliy jamoat tomonidan qo'llab-quvvatlanadi va hech kim politsiyaga xabar bermaydi. Hindistonda kuyov bola kamdan-kam hollarda kelindan yoshi katta bo'ladi va ularni juda ham erta unashtirib qo'yishadi. Misol uchun, 6 yoshga to'lganlaridan so'ng 15 yoshga yetgach esa ular birga yashay boshlashadi va aksariyat hollarda 26 yoshli juvonlarning eng kamida ikkitadan bolalari mavjud bo'ladi. Ko'plab qizlarning e'tirofiga ko'ra, agar ularni erta turmushga berib yuborishmaganda, ular o'qish va yozishni o'rganish istagini bildirishgan bo'lardi. Ayollarni o'rganish bo'yicha xalqaro ilmiy markazning ma'lumotiga ko'ra, 18 yoshgacha oila qurgan hind ayollari o'z erlari tomonidan sodir qilinadigan kaltaklanishlar va tahdidlar haqida boshqalarga nisbatan 2 marta ko'proq xabar berishadi. Bangladesh Xalq Respublikasi Janubiy Osiyo hududidagi eng ko'p bolalar nikohi qayd etiladigan davlat hisoblanadi. Xuddi Hindistonda bo'lgani kabi, bu yerda ham voyaga yetmaganlar o'rtasidagi nikoh taqiqlab qo'yilgan. Biroq, ushbu mamlakat mana shunday nikohlar qayd etilish bo'yicha dunyoda 4-chi o'rinni egallab turadi. Bu yerda qizlar odatda voyaga yetish bilan turmushga uzatiladi va darhol kuyovnikka ko'chib o'tadi. Va hali o'zi bola bo'la turib, qornida yana bir go'dakni ko'tarib yurishga majbur bo'ladi. Ota-ona uchun qizini erta turmushga berish afzalroq, negaki ularni ortiq boqish shart bo'lmay qoladi. Shuning uchun ba'zi qizlar erta turmushga chiqishni istamay, har xil fabrikalarga ishga kirishadi. Chunki iqtisodiy erkinlik erta turmushga chiqishda illatdan bosh tortishga zamin yaratadi. Agar Hindiston bilan Bangladeshda qizlarni o'zidan 5-10 yosh kattalarga turmushga uzatishsa, Afg'onistonda umuman o'rta yoshdagi beva kishilarga ham erga berishlari mumkin. Efiopiya davlatida bir erkak ayolni zo'rlab, keyin uni o'z rafiqasi sifatida tanishtirishi mumkin ekan. Yosh kelinlar birinchi tug'ruq jarayonidan so'ng vafot etishlari mumkin ekan. Ba'zida hatto birinchi nikoh kechasidan so'ng ham. Bolalar o'rtasidagi nikohlar an'anaga aylangan davlatlarda shunga o'xshash nikohlar birinchi navbatda ota-ona uchun qo'l kelishi mumkin va ular mana shu yo'l orqali o'z iqtisodiy muammolarini ancha-yin to'g'irlab olishlari mumkin. Misol uchun, bo'lajak kuyov kelin tomonining qarzini kechib, qamoq jazosi muqarrar bo'lgan ma'lum xatti-harakatiga ko'z yumib yuborishi ham mumkin. Aksariyat hollarda qizlarni qimorda yutqazib qo'yishadi, ayovsiz kaltaklashadi va hatto o'ldirib ham qo'yishadi. Ba'zida katta yoshli bolalar o'zini o'ldirishga ham qaror qilishadi. Misol uchun, Afg'onistonlik qizlar o'zlarini yoqib yuborish orqali o'z jonlariga qasd qilishgan. Biroq, xayriyatki tirik qolishgan. Ammo mana bunga o'xshagan ommaviy to'y marosimlari Gazo sektori siyosati uchun o'ta zarur bo'lgan. Shu orqali Hamas islom harakati butun dunyoga o'z an'analari mavjudligini va unga
to'liq amal qilishga haqli ekanligini ko'rsatib qo'ygan. Yosh qizlarning turmushga chiqishi kamdan-kam hollarda keng omma e'tiboriga ma'lum qilinadi. Agar mazkur ish xabar qilinsa, u holda bunga ikki omil sabab bo'lishi mumkin. Birinchisi, bu yosh qizlar kuchli qarshilik ko'rsatganliklari oqibatida. Ikkinchisi, madaniyatli davlatlarning o'lchami bo'yicha ushbu nikoh umuman teng huquqli emas va qaysidir ma'noda hatto biroz shafqatsiz bo'lgan taqdirda. 10 yoshli Efiopiyalik qizning turmushga chiqqan voqeasi madaniyatli dunyo jamoatchiligining to'liq ma'noda g'azablanishiga olib keldi. Kuyov bola qizdan atigi 6 yosh katta edi xolos. Biroq bunday nikoh sababli qizning ota-onasi o'z iqtisodiy ahvollarini ancha yaxshilab olishgandi. Ushbu qiz 13 yoshda ona bo'ldi. Oradan 1 yil o'tib esa umuman beva bo'lib qoldi. Hozirda uning yoshi 40 dan oshgan va u Angliyada bolalar o'rtasida nikohga qarshi ish olib boradigan o'ziga xos kompaniyaga asos solgan. Nujjud Ali voqeasi 2008 yili butun dunyoga ma'lum bo'ldi. 10 yoshli yamanlik qiz shahar sud idorasiga tashrif buyurib, o'zining 30 yoshli eri bilan ajratib qo'yishlarini talab qilgan. Nujjudning ushbu jasorati juda ko'plab shunga o'xshagan qizlar uchun o'ziga xos o'rnak vazifasini o'tab berishi mumkin. Xuddi shunga o'xshash voqea Saudiya Arabistonida ham sodir bo'lgan. U yerda yoshi katta bir erkakning 8 yoshli rafiqasi u bilan ajrashishga muvaffaq bo'lgan. Biroq ba'zida teskari holatlar kuzatilganligi ham qayd etilgan. Bir safar sud zaliga bir erkak o'z rafiqasi ustidan arz qilib kelgan. Saudiya Arabistonida 90 yoshli qariya 15 yoshli rafiqasi birinchi visol kechasidan qochib ketganligi sabab uning ustidan sudga shikoyat qilgan va katta miqdorda pul to'lab berishlarini yoki bo'lmasa qochoq kelinni ortiga qaytarib olib kelib berishlarini talab qilgan. Shuning uchun ko'rib turganingizdek, o'ta barvaqt oila qurishlik hech qachon yaxshilikka olib kelmaydi. Bizda hozircha shular edi. Xayr, salomat bo'ling. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.